Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arsanlay'a hoş geldin arkadaşlar. Söhbetimizi başlayışdan burun hamınlarning Ramazan iyinla mübarek olsun. Dualarda birle bulaylı. Cenab-ı Hak günahlarımızı keçirsin. İnşallah galiba gata qilsin. Endi söhbetimizi başlaylı. Hammamizga ayon bir necha kun bo'ldi. Shu 40 qarindishimizni Tayland turmisidan Xitoyga, ya'ni bizning Sharqiy Turkistonga avatdi. Bu vaqtda mustaqil tadqiqotchi va muxbir Nirola xonimni ekraniga taklif qildim. Shuningga ba'zi deydigan gaplar bor ekan, muhim temalarni o'tirib qo'ymoqchi. Qanday rahmat. Assalomu alaykum Nirola xonim. Qanday turdingiz? Alaykum assalom, qanaqangiz, yaxshimisiz? Allohga shukr. Biz suallarımızı kirishdan burun aldı bilan o'zingiz qanday turatsiz? Çünkü siz yıllardan beri mushu qarindoshimizning orqasidan yinida turib tarjimonlik ishlar bilan nurg'un mushu fikrlarni yetkazib, qo'lingizdan kelishicha yordam qildingiz. Aldı bilan o'zingiz qanday turatsiz? Mushuni oldin ola so'rab, anandan keyin qolgan savollarimizni kirsak bo'ldi. So'rag'inizga rahmat. Aldı bilan men ancha-muncha mushu bizning Uyg'ur qarindoshlarimiz xabar topsin deb ba'zi atgan Twitteringizni, mushu Uyg'urcha Twitteringizni o'zimning Facebook sahifasiga chiqardim. Chiqarsam bu Nirola kimdi? Uyg'urmi, boshqa millatmi, nima ish qiladigan ayol deb so'ragan savollar bo'ldi. Shuning oldi bilan siz o'zingizni tunishtirib o'tsangiz rahmat. Men bir tashqiqotchi ham muxbir. Burun mening qilayotgan ishlarim masalan majburiy emgak, Uyg'urlarniki majburiy emgak to'g'riliq raportlarni chiqardim. Yoki Xitoy hukumat shu diasporalarning Uyg'urga davlat atlab turib tahdid silish, undaq davlat atlab turish, bostirish qilish. Bu jihatniki temalar bilan raport chiqardim. Ham o'zim men deganda o'xshash bir muxbir, shunga o'xshamaydigan medialar bilan birlashib, hamkorlashib yoki tan xabar ishlab chiqaramiz. Masalan, BBC'niki bir xabar haqchansizlar, mencha ham Uyg'urlar ko'rdi u xabarni, diasporalarniki Uyg'urlar. Ma xabarni men ishlag'uchiniki birisi. U vaqtdagi mening rolim shu butun shu oshkorlagan hujjatlarni hammasini tekshirish, bular chin hujjatmi yoki yolg'on hujjatmi? Andaki bu hujjatning ichidagi odamlarni izlash kerak. Masalan, sizning oyligingizni men topdim shu hujjatning ichida. Undan keyin hujjatlarning ichida qolgan odamlarni tepish, sirtdagi oyligini tepish, izdishni qilish. Undan keyin shu xalqaroniki qonunimizga kelgan chaqda Xitoyniki shu Uyg'urlarga qilgan shu zulmlik qanday shu qonunga tushmaydigini ham har jihatniki analiz qilib qilgan. Shu xabarni men o'zim uch oy shu butun oshkorlagan hujjatlarni birdan hammani ko'rib, o'qib, tekshirib, qilib ishlagan. Undan keyin Taylandga kelgan chaqda men bilan Ben Mark degan yana bir xizmatdoshim ikkimiz New York Times'naki magazinda shu tema to'g'riliq bir maqol chiqargan. O maqolni yozish uchun 2 yilda ishladim. Turkiyaga oz bo'lsa 10 qitim berib, Taylandga 1 qitim berib,
mush maqolani yozish uchun jiq odamlarni ziyorat qilgan. Shu burun qilayotgan ishlarimningki rollar. Mening uyg'urcham sal chala, shuningga ba'zi gaplarni agar nima qilmaysam, grammatikaga tushmay qolsa yoki o'zim tushuntirmasam sizlarga baldiroqshin abul so'ray. Ondan keyin agar ba'zi gaplarni esim kelmay qolsa, men sizdan so'ray qanday deyishni uyg'urchasini. Ko'rinmalar mencha menga qaytildi. Mencha sizning uyg'urchangiz menikidan yaxshi. Shuningga bu jihatdan mencha ansirmang. Lekin albatta tuz tirishimiz inshaalloh. Mushu Taylandda shu 10 necha yildaşlarımız Xitoyga qaytarildi. Mana ko'rdik, vatanimizga qaytarildi. Siz izchil ashularning qutilishi uchun tirishchanlik ko'rsatdingiz. Mushu jarayonni bir qisqacha xulosalab bera olamsiz? Masalan, tajriba saboqni yakunlash kerakmi endi? Kerak endi. Bu balaning ishini men yolg'iz maqmadim. Bu balaning ishini nurg'un odam maqdi. 10 yil yoqi men buningga ishinaman. Burun kimlar maqdi men tafsili bilmayman. Men chunki u yerda emas. Shuningga palonchi maqdi deb men bu gapni dalamayman. Qaysi davlat aralashmadi deb buni dalamayman. O'zim dalalaydigan faqat shu men bu ishni bilgan yoqi bularning ishini mengayotgan masalan advokatlar yoki mayli yerlikni advokatmi yoki xalqaroniki qonunsiz qilgan advokatlarmi yoki yerlikni tashkilotlarmi yoki sirtniki uyg'urlar diasporaniki uyg'urlarmi kim mangligini buni men bilaman. Mening bu ishni qanday manga masalan hamma odamniki o'ziniki o'xshamaydigan kasbi bor. Kasbiga qarab turib hamma odamniki o'ziniki o'xshamaydigan rol bor. Masalan, bularni qutqizish uchun ba'zi oyliklar advokat tutdi. Ba'zi oyliklar advokat vakolatni bermadi. Buni oyliklarni Ayblash. Ayblash emas. Ham ayblik saqim bo'lmaydi. Chunki u vaqtdagi vazifa o'xshamaydi ham bu balaning ishlanmayishniki tasliqidan jiq odamlar sirlarda qalayotgan fikrlar bor. Shunga oyliklarni ansiraydigan yerlar bor. Masalan, men tuyuqsiz bir oylikni oldiga berib, mayoq advokat mashini qim bo'ldi desam, u oylik meni tonimagandan keyin bu o'tirda ishashlik elish bunga vaqt ketadi. Biz oyliklarni oldiga men 3 qidim bordim. Eng oxir oldik. Advokat ipadim vakolatni. Biz oyliklarni oldiga bir qitimni bordik. Shu yerda ishandi. Bunga kelgan chaqda vaqt ketadi. Advokat bor. Undan keyin hukumat bilan paranglashadigan maqsud bir eski adam bor. Ular hukumatniki qaysi idorani izlash kerak, qaysi odamni izlash kerak, qaysi idora bu ishni nima qila oladi deb, masalan, Amerika hukumati, Yevropa hukumati, Angliya hukumati, Kanada hukumati, Avstraliya hukumati ma o'xshamaydi. Hamma advokat hatto Yaponiyadagi hukumatlarni oldiga izlaydigan maqsud ishki odam bor. Ular hukumatlarni izlagan chaqda meni evaldi, chunki men ahvolni men yaxshi bilmayman. Nima ish bilmayman desam, men bu ish to'g'ri 2 yil besib turib degan kechki to'xtamay tashqiqqa chiqqan, odamni ziyorat qilgan, undan keyin dokladlar qaragan, hujjatlar qaragan, Taylandagi yerlikniki siyosatini nima qo'yilishdim, undan keyin o'zim masalan Xitoyniki siyosatlarini hamini bilgandan keyin shunga bular hukumatning oldiga borgan chaqda bir shu kasbni bilgan odam bo'lish kerak. Shu mening rolim shundoq. Faqat deymiz. Mushu aşı qeyindaşımız mushu birinci aylarda Xitoyga qaytarish xavfi borligini, aşı qutqizish talab qilgan edi. Lekin shu vaqtlarda har xil gaplar bo'lingan. Masalan, ba'zi tashkilotlar ularning Xitoyga qaytarilmaydi, işte ko'rashdik, to'xtatdi dedi. Tayland hukumatining ularning qaytarish plani yo'qligi haqida xabarlar ishlandi. Lekin siz izchil, hatto qo'shimcha shularning davlat bexatarlik idoralari bo'lsin, ma'un baş ministerler bolsun, əvətməyimiz dedi. Lekin siz izchil ularning qaytilish xavfining mavjudligini deb turdingiz. Mushtaq aldı keyni xabarlar biznimi masalan behudlashtirib qo'ydi. Nimishqa rost gaplar o'tirg'i chiqmadi sizcha? Bularning ishini manganga
Haqiqiy ko'ngil qo'yib mangan odamlar bor. Ular hozir oldiga chiqolmaydi, chunki ular Uyg'urlarni ishlamag'maydi. Ular yana boshqa millatlarni ishlamag'di. Shunga ham ular Uyg'urcha so'zlamagandan keyin, ular biz ingliz so'zlagandan keyin, bu programmalarning oldiga kelib yoki Uyg'ur xalqlarning oldiga berib, bas ahvollarni o'chib talamaydi. Hozir men bu yerda aytganim hamsi fakot. Bo'lgan ahvolni deyman, amaliyot ahvolni deyman. Gaplar o'xshamaydigan sabab chiqqan gap o'xshamaydigan yerlardan o'xshamaydigan gap chiqqan sababi manga fuchur kelgan yer, men fuchur olgan yer, ham bularni ishlayotgan vaqtda fuchur kelgan yer, qolgan o'xshamaydigan fuchur chiqayotgan yerlar bilan o'xshamaydi. Haqiqiy ko'ngil boshdan oxirigacha ko'ngil qo'yib bo'lgan, masalan, tuyg'usiz bir ish chiqib oldiga so'zlab o'xshamaydi. Mayliqi kunda 8 soat, 10 soat, 12 soat, 14 soat o'tirib, kompyuterning oldida yoki bu davlat quchib, u davlat quchib, menayotgan odamlar bular ish kirib bo'ldi. Fuchurningki qayerga to'g'ri chiqadi, qaysi fuchur to'g'ri, qaysi fuchur yolg'on, ashuni nim qila oladigan yerga keldi. Ham bularning ishini menayotgandan oldida qaytarib o'tishni to'xtashlar emas. Bularni o'rlashtirgan ahvollar bor. Demak, o'xshamaydigan hukumatlar bilan paranglashadi. Paranglashgan chaqda bularni hukumatningki oyoqningki fuchurni bilgan bo'luvchi, masalan, o'rlashtiramiz degan davlatlarni. Shunga menga kelgan fuchur, men davatgan fuchur, men qolgan mayli tashkilotlar bo'lamdi yoki shaxsiy odamlar bo'lamdi degan o'xshamaydigan sababi ular amaliyot ahvolni bilmaydi, rost bilmaydi. Ondan undan keyin bular paranglashayotgan yo Taylandagi yerlik tashkilot yoki Taylandagi tuvan joyda turayotgan andaq idoralarda ishlaydigan. Masalan, men sizga siz Xotanninki bir idorasining adam bilan so'zlasangiz, u odam hargiz Beijing Zhongnanhayninki Xi Jinpingning idorasining nima bo'layotgan ahvolni bilmaydi. Shunga bular bilmadi. Ham undan keyin Tayland hukumat boshdan oxirigacha qaytarmaymiz, plan bor deb dedi. Ammo qaytbalarni qaytaradigan qaror eng yuqoridan chiqdi. Tuvan idoradan chiqmadi. Eng yuqoriyanki bir odam chiqarib nim qildi uni. Taylanddagi yerliklar agar bilsimi, bu odamning ismini ig'izga ilishdan qo'rqdi. Sababi Taylanddagi bir qonun bor. Defamation law. Bir odamga deymiz, ko'kmat deymiz. Tökmet qilish qonuni, ya'ni tökmet qilsa bu yuzini ko'rsatsa bo'lmaydi. Chunki bu qarorni chiqargan odam bayonot chiqarmadi, ochiq qog'ozga yozmadi. Shunga fakt yo'q, isbot yo'q. Agar Taylanddagi yerliklar bilsimi, ig'izga ip qolsa, oyoq bularni turmaga tashlaydi. Shu boshdan oxirigacha men to'xtamay davatganim shu. Qaytarayotgan qaror bor. Qaytarayotgan qaror o'zgarmadi. Sirtning manilikqa qaytarayotgan ishlar yo'q, plan yo'q degan ishonmanglar deb to'xtamay boshdan oxirigacha oylikni oshun deb turdim. Shunga mening fikrim boshqalarning fikri o'xshamaydigan sababinki bir shumisha. Masalan, shu xato fikirlarning birisi bo'lsa-mu, masalan, Erdoğan Tayland va Hamas bilan deyishib, Uyg'urlarning qaytarishi to'xtatdi deb gaplar chiqdi. Bu qanchalik to'g'ri? Burun Turkiya aralashmadimi bilmayman, ammo 2019'da 2019'dan hozirgacha Turkiya hukumat bu bolalarni Tayland hukumatidan so'ramadi. O'rlashtiramiz degan gapni chiqarmadi. Maqsadim qaytarib o'tishdan kelgan chaqdami Tayland hukumatiga bu bolalarni qaytarib o'tmanglar deb ochiq bayonot chiqarmadi. Boshqa davlatlarning chiqarganini biz ko'rdik, chiqarmadi. Men Taylandga sudga borgan vaqtda oqimda 11 elchixonaniki adamlari keldi. Ularning orasida Turkiya hukumati yo'q. Allah. Turkiyada ba'zi oyliklarniki Turkiya vatandoshlig'i bor. Turkiya hukumat asli bularga ega bo'lish kerak, lekin
o aylıklarga ega bulup ularning aylıksını Tayland hökumetten sormadı. Hı. Burun Türkiye hökumet bu balani almış dedi. Ras o 2015-2014-nki 2014-2013-nki işler 2015 mi bak doğru. Hı. 2015'den keyin 2019-2020gacha men o'tirib bormi yo'qmi bilmayman, ammo 2020dan men hozir vaqitim qaytarayotgan yoki nagishga mosha o'tirgan yillarda Turkiya hukumat bir yig'iz ochiq bayonotni demadi, ham balani qaytarayotganmi ochiq tanqidlamadi. Boshdan oxirigacha mushu 4-5 yillarda yo'q. Şuna o Erdoğan, Prezident Erdoğan to'xtatdi yoki Hamas bilan adam amlashtirdi yoki MIT aralashdi, bular hammasi yolg'on gap. Yani şunu qaytib olaylik. Masalan, qaysi davlatlar agar siz deyalasiniz, yani qaysi davlatlar bu masalaga yordam qildi? Ular qabul qilishni xohlagan davlatlar bormi demasdan? Ba'zi davlatlar qaytaratmanglar dedi. Ba'zi davlatlar bizga beringlar dedi. Bizga beringlar degan davlatning ichida bir davlatniki ruxsatini oldim. Bu davlatning ismini deyish kerak, desam bo'ldig'ini. Amerika. Yana bir olamiz degan davlat, u shunday kuchi bor davlat, lekin u davlat menga bu siz desangiz bo'ldi deb degan ruxsat bermadi. Shuni men hozir buni dalamayman. Yana Yevropaniki bir kichik davlat hammasini olamiz demdi, lekin bir nechasini olsak bo'ldi deb dedi. Anda undan keyin yana ba'zi davlatlar biz olamisak, masalan, unda xilli kichik davlatlarni izlab, osh davlatlar elib biz u davlatlarga iqtisodiyotdan yordam bersak bo'ldi deb shunday gaplarni chiqargan. Undan keyin Osiyoninki yana bir davlat bizga beringlar, bizning yerdan biz undan keyin boshqa davlatlarga avtasak bo'ldi deb dedi. Lekin buning nimlari hammasiga Tayland hukumat boshdan oxirigacha yo'q dedi. Undan keyin yana bir davlat Tayland hukumat bilan biz bu ish balash to'g'ri bir yig'in ochsak bo'ladi deb desmi, yo'qli deb rad qo'yadi. Bormagan yerim qolmadi rost gap desam. Lekin Tayland hukumat Xitoyning tarafini turibla qat'iy bu balani shu qo'yadigan niyatimi yo'q. O'rlashtirganmi niyati yo'q. Hozir aqlimga bir savol keldi. Tamam, bu gerçi o'tib bo'ldi-da, zodi bu nima uchun bu birinchi oydan tortib, chunki dastlabda bu xabar chiqqan chog'dami, işte Trumpning olmishayotgan chog'da ulgurib bilan buni akatmoqchi deyotganda, zodi buning sababini belgili bo'lamdi. Chunki 2015-yil avatdi, 8-9 yil jimmida deb bilaman. Albatta bir ishlar bo'layotgan, lekin o'tirg'i chiqqan narsa yo'q. Ba'zi bolalar qechishga tirishdi, ba'zilari qocholdi, ba'zilari qocholmadi. Lekin hozir o'sha jiddiy bir shaklda 2025 birinchi oydan tortib nima uchun bu qaytarib o'tish talab qilindi sizcha? Xitoy hukumat har yilda yo'q, har yil emas. Har oyda Tayland hukumatdan bu balani so'raydi. Hatta 2014-yil mushlar tutilib qolgan vaqtda boshlab mush balani shu monitoring qilib turdi. Monitoring. Kuzatib turdi. Kuzatib turdi. Masalan, Sadao IDC bo'lgan Sadao'ningki IDC'da bular ashulaqa hozirningki bu IDC hamma IDC'ning ichida to'rt tarafda kameralar bor, lekin mening chiqara oladigan isbotim shu masalan Sadao Immigration IDC turgan vaqtda shu ichidagi kameraninki tortayotgan nimasini Xitoyga aytib berdim. 2015-yil vaqtda mush bolalarninki hammasiniki demasakmi 99% bolalarninki DNA'sini olgan. Onunkin DNA'ni Xitoyga aytib bergan. Hozir sizlar ko'rayotgan mana Xitoyninki shu vatanniki bir Xitoyninki Xinjiang xabarisining ichida chiqarayotgan. Shu kameraning ichida turayotganninki birisini topdim, uniki o'zini men aytayotganman deb men ko'rsatib berdi. Shu vaqtdan boshlab bular hamma narsani Xitoyga uchurlarni hammani yetkazib bo'lgan. Har oyda bu bolalarni so'raydi, lekin Tayland qo'ymagan sababi bolalarni qaytarayotgandan keyin bir oy bo'lmayla Taylandda Bangkokda bir bombaning ish chiqdi. Tayland hukumat Uyg'ur bolalar qildi deb ishkisini tutdi. Shundan keyin bu bolalarning ishi mayli IDC'da turayotgan bo'lamdi yoki qechib undan keyin turmaga kesib yana IDC kelayotgan mayli har qanday Uyg'ur bolalarning hammasini
ko'chma idorasining qo'ldan chiqaritib, davlat bexatar idorasining qo'lga berdi. Davlat bexatar idorasining qo'lga bergandan keyin bular bularni qafasda tutib turib, hech qanday sirtning odamlar bilan, advokat bilan yoki Birlashgan Davlat yoki bu bolalarni qabul qilamiz degan davlatlarga hech qanday yer ko'rsatkizmadi. Ammo bular qo'ymagan sababi o'z vaqtida bu bolalarni tutib turgan 2015-yil bo'layotgan junta bir askarlarniki nima hukumatda. U vaqtda bular bilan yaqin, ammo mayli bombadan chiqqandan keyin bularni qaytarishdan sal nim qildi ham. U vaqtda juntaniki hukumat boshqa Amerika hukumatlaridan yoki Yevropa hukumatlaridan jazo ko'rdichu. Bolalarni qaytarishdan sabab emas. Mayli o'ziniki demokratniki nimasini tushiradigan. Shu men o'tirdim, munosabatning ishlar bor bo'lg'achqa shu bu bolalarni eshida tutib turdi. Shu qo'ymadi. Ammo men yaqinni qo'yayotgan sababi Maqitim chiqqan Prime Minister podshoh talab nim qilgan Prime Minister bu qizniki bu yoqniki dadisi ham dadisiniki singlisi bular hammasi Xitoyniki nimasi bilan yaqin. Bu yoqniki dadisimi burun Prime Minister, dadisiniki singlisi Prime Minister. Bosh minister. Başdan oxirigacha bular hammasi mush Xitoy bilan yaqin ovqat qilgan. Ham bularning tegisi Xitoy. O'zim Xitoy bo'lgan chaqda dedi, menda xavfsizlikki qini bor deb nim qildi. Shu moyoq chiqqandan keyin Xitoy bilan nima ovqatchatda, iqtisodchatdan jiqroq nim qilmadi ham mayliq nima military chatdan yordam nim olmadi. Askariy qismdan. Shunga bular Xitoyga nim desa, o'sha Xitoyning qilayotgan degan talabga ma'qul dedi. Shunga bu balani ma'qul sirtqa hukumatlarga, sirtqa xalqlarga qaytarmaymiz deb turib, bir kechada qaytarib etdi. Mushu taratqularda 48 UNHCR ya'ni Kechiring, pensiyal üstüdür. Manga 1 minut berib tursangiz bo'lamidi? Manga hozir bir shunda muhim yerdan telefon keldi. Men ashuni qolay. Tamam. 1 minut kechiringlar men hozir tushman. Qarindoshlar haqiqatan ichinishli hozir qo'limizdan keldig'ini duo vaqti. Inshaalloh ashu Xitoyning ta'tir tashviqoti ko'rsatgan bo'yicha rost shu shaklda muomala qilsa shuni tilaymiz hamdi. Rost degandek acha quchoqlab oilasi bilan yashab jam bo'lsa-ku, okey. Uningda gapimiz yo'q. Lekin biz bilimizki, biz bu ishni qilyapmiz. Hammamiz Xitoyni bilamiz iligaligini. Bu ishning davomi bor qarindoshlar. Tig'i yana bir ashu turmada yetayotgan birozdan keyin deyishimiz bu gapni, yana turmada yetayotgan 5 qarindishimiz bor. Bularni qanday qutqizish kerak? Bunun yo'li bormidi, yo'qmidi? Yili men Nirola xonimdan fikrini olaman, buni qanday qilishimiz kerakligini. Lekin mushu 5 qarindishimiz bo'lsa-mu, mushu aktivrab bo'lib biz bularni qaytarmaslik uchun nima qilaylik? Qani biz suhbatimizni davom qilaylik. Masalan, mushu 48 qarindishimizda mushu UNHCR, ya'ni BDTning panohlik tilaydigan organga iltimos qilganligini aytgandi. Mush haqda bir to'xtalib bersangiz. Bu bola 48 amsi Birlashgan Davlatlarningki mushu panohlik tilg'uchininki organga xatni bergan. UNHCR. UNHCR sirtqa degan vaqtda biz ishchiga kiramaymiz deb dedi. Ammo muxbirlar oshkorlagan hujjatning ichida bizda muxbirlar oshkorlagan hujjatning ichida ochiq yozdi. Tayland hukumat 5 yilning oldida, yo'q 6 yilning oldida. 6 yilning oldida UNHCRga borgan. Mush bolalarning ishini o'rlashtirishga bir hamkorlik bersan yoki sizlar bir mundaq bir aktiv bir rolni olsanglar deb degandi. Lekin UNHCRlar Xitoyningki 7.7 million 7 million yani 8 milyonga yaqin 7 milyon 700 ming dollarmi? Pulni elish uchun
o'zininki shu maxfiy hujjatning ichida Ha. puldan ayrılib qolgan ochiq shu dokladni shimsha yozdi deb degan emas, chunki hozir dokladning nima yozgan esimda yo'q. Ammo mening bilganim shu 8 million yaqin dollarga 8 million dollar yaqin pulni elish uchun shu puldan ayrılib qolishdan qo'rqib bu balani ishlamasa bo'lmaydi deb yordam berdi. Ondan bu balani xatni kirgizish uchun birisi xatni yig'ib chiqdi. Ondan keyin xatni kirgizgan vaqtdami shu xilila javob tortib bormagan ya qilmagan deb oxir bu xatni kirgizdi. Kirgizgandan keyin u yoq biz qilamiz deb, lekin qo'limiz kelgancha qilamiz dedi, lekin hech qanday qilmadi. Ham shu bolalarga qaytaradigan xatarlik bo'lgan vaqtdami nur asli bular bu bolalarning qo'liga shu panalo televizorga isbot qilgan bir qog'ozni bas bo'ladi, lekin uni qilmadi. Boshdan oxirigacha bular yordam bermadi. Buningga men guvoh bera olmayman. Yordam bermadi. 48 odamning ichida shuning qo'lida bir qog'oz bor. U sababi u uchungi bor sababi 2013-yil vaqtda bular boshlangan. Ammo men qolgan 40 necha bultu ashxatni oxir bir amallarni qilib turib sistemga yo'nalishlarga sistemga kirgizdi. Oldida qat'iy kirgizilmagan. Bu xatlarni mening bilishimcha jami 3 qatam yig'ib chiqqan. Masalan, birinchi qatam shu 2013-yilda uchisi o'zligidan nim qilgan. Undan keyin 2020-yilda sirtniki bir toshkent hozir qaysi toshkentni men hozir bilmayman. Anglashimcha ishga o'xshamaydigan toshkent bo'lib qoldi. Men hozir qaysi toshkent demay, beka oylik fakt emas, hozir davatman. Agar qaysi toshkent desam faktga tushmaydi. Bir Uyg'urniki bir toshkentlarniki adami 10 balniki xatni yig'ib chiqdi. U xatni eng oxirida sistemga kirgizmadi, buni bilmaymiz. Yo'nalishlarmi javob bermadi. Maqatim 2024-yilda ballarni kirgizgandan keyin sistemga kirgizgandan keyin javob keldi. Biz sistemga kirgizdik deb nim qildim. Shu xatni sistemga kirgizganga kirgizgan odamga osh gapni dedi. Ammo bular yordam bermadi. Hozir masalan maqatim Xitoy hukumat biz 40 ni akatdik dedi-ku. Talaniki mediada 45 deydi. Hozir zodi masalan Xitoyniki gapni desak 8 odam qoldi deyli. Talan mediada desak 3 odam qoldi deyli. 3 qoldi. Bugun mening topgan xabarim turmaniki 5 bal bor. Shu demakchi shu Xitoyniki 40 odamni qaytarayotgan deydi. Unda biz shunday bo'lsa IDCning ishida 3 bal bor. Bu fikir şu mening gumonlashimcha, hozir men fakultalarning sababim bu fikr bilan men paranlashmadim. Men ichida yoki bu balaga nima fikrini olalaydiganlar bizga ana shu fikr deb dalamaychi. Ammo mening gumonlashimcha bu fikir shu birisi o'z vaqtda O'rta Osiyodagi bir pasport bilan nima qilgan bala. Bu balani qo'lida shu yo'nalishlarniki isbot qog'oz bor. Yana ikkisi 2013-yilmi, 2012-yilda tutilib qolgan vaqtda biz Xitoydan chiqqan Uyg'ur deb boshlangan. Qo'ldim isbot qog'oz bor. Lekin bu uchisindagi qog'ozni yo'nalishlar cancel qo'yadi. Yengiltmadi. Har mening esim bo'yicha agar yo 6 yo har 8 oyda bir yengiltish kerak, renew qilish kerak. Ammo 2016-yildan keyin faqat bularnikini yengiltmadi. Bir vaqt o'tib ketgan qog'oz. Lekin shu vaqt o'tib ketgan qog'oz bo'lsa-mu, maqatim mavshbalni saqlab qoldi-ku. Vaqtim shu masalan yo'nalishlar mush qolgan bolalarniki qo'lga shu sen panalı tilating deb degan bir sifat qog'oz bergan bo'lsa, men o'ylayman balki bola ketib qolmasmikin deb o'ylayman. Shunga qat'iy yordam bermadi. Shunga sizning gumonlashingizcha uchida qog'ozi bo'g'ashqa hozirgacha shu nimada detention centerda yetyapti, qaytarish markazida, 5 turmada. Bu 5'ning qaytarib o'tishining xabarini anglayapmiz. Bularning nimasi tugganda, muddati tugganda. Bularning muddati qachon tugaydi ekan? Asli bularni 8 yildan 12 yilga kesib o'tgan. Lekin ma'lumot yil bo'ldayman. 2019-yil qo'shgan 2020-yilda kesgan.
Agar men xato nima qilib qo'ymasam, hozir mening kallam faqat ishlamadi. Shu Unda da 8-9 yıl bir nimesi var müddet. 8dan 12 yil. Ha. 8 yildan 12 yilga yetyotganlar nima bor. Ammo bular maqida men mediada ko'rsam, Tailanddagi mediada ko'rsam, agar Google Translate xato qilmagan bo'lsa, bularning nimasini kesitib, pardon qilib, 2 yildan 4 yilga qoldiradigan qilib, demak, ular shu yo kelar, 2027 shuni oldida qaytaramiz deydim. Afishunki shu qog'oz bilan qaytaratmagan bu emas, yana bir sababi o'z vaqtida bu mening o'zimniki o'ylashimcha, birisi Allohning qo'lida qog'oz bor, vaqt o'tib ketgan bo'lsa, qo'lda bir qog'oz bor. Yana bir sababi, ma 40 bola o'z vaqti tutilib qolgan chog'da biz turk deb dedi. Aslida o'sha vaqtda biz turk deb dedi, Uyg'ur deb demdi, biz turk deb dedi. Shuni Xitoy bu bizningki vatandoshimiz deb isbot chiqara oladi-ku. Chunki vatandoshim funjon nimalar hamsi bor, bularniki oylikniki nimalar bor. Abi men dedim bu yilgi diyan avatgan ahvolni bu qanday bildim desangiz, shu mening qo'lim tushgan oshkorlagan hujjatning ichida shunday yozdi. Bu bolalarniki diyani Tailand hukumat ham bu bolalarniki rasmini hammani Xitoyga avatib, Xitoy oniki hamma butun shu Paychuso, Guangzhou, Guobao hamma avatib Janib G'olja chiqib, hamma yerga berib, bir-birlab hammasini tekshirib chiqib, ondan oshlarniki oylikini qonni oldi. Demak, shu olani bizning adimizni isbot qilamiz deb nima qilganda, shu bilan bular biz turklar dedi. Turkiya hukumat bularga ega chiqmadi. U vaqtda chiqqan bilan, lekin keyin kaynida nima qilmadi. Shunga Xitoy bizning adimiz deb isbot qila olgandan keyin shunga 109 ni akatdi. Maqidam 40 nima akatdi. Gerçi bu yağan gap, lekin bu Tayland baş ministri ularning o'zlari qaytishga qo'shilganligini aytdi. Bundan qana qaraysiz? Nimanchi vala hamda buningga bu deyishga majburiyati bo'ldi. Udullam, masalan, bular qonunsiz kirdi chegaramizga. Bular qo'shilib ketdi deb bo'sh qana qaraysiz? Hammamiz bolalarniki qaytqisi yo'qligini biz bilamiz. Ammo Tailand hukumat bundoq degan sababi bir odamni majbur qaytarsangiz bir odam emas. Bir panalı televizchini panal boshqa o'lgan odamni majburlab o'zi qo'qayotgan yerga qaytarsangiz bu xalqaroniki qonunimizga tushmaydi-ku. Shunga mushu yana mana mal gap yana keldi. Ikkinchi joyda birinchi oyning oxirlarida yoki ikkinchi oyning boshligi vaqtda Tailandning mushuyligi boshqa ministrning yanagi yordamchi mundaq dedi, biz qonunga qarab ish qilamiz deb dedi-ku. Osh vaqtida ba'zilar buni analiz qilib, xalqaroniki qonunni hurmat qilib, shuni bularni qaytarmaydigan bo'ldi deb boshqa gaplar chiqib ketdi. Shuni bilan men Twitterda yozdim, unda undan keyin yana o'xshamaydigan yerlarga berib, men dedim, "Yo'q, bu gapning demakchi qonunga qanday qonunga tushirib, bularni qaytaramiz davodido. Valloh xatarlik deb shunday qaqshab ketgandim o'sha vaqtda. Bular hozir buni ching turib bu bolalarni o'zligidan qaytamiz deyotgan sababi birinchilab qonunimizga xalqaroniki qonunga tushish uchun, ikkinchilab o'zining davlatimi bir anti-torture law bor. Odam qiynasi bo'lmaydi debchi. Bu bolalar biz bu bolalar emas, butun shu xalqlar ham bu balani qaytarasanglar bo'lmaydi deb degan davlatlar hammasi davotida qaytarasanglar bularni qiynaydi. Bu o'zlariniki davlatiniki qonunga tushmaydi, qilsang bo'lmaydi deb davotida. Shunaqa bular hozir bolalar o'zligidan qaytishga xolidi deb davotida. Bu Prime Ministerning ishida bir gap mandek gap qildi. Agar bular o'zligidan qaytgisi yo'q bo'lsa, bularni o'zligi shu cho'ng mashinaga chiqmaydi deb munda bir gap dedi. Menda mundaq bir ish bor. 2025-yilning 2-oyning 26-chisi, 24-chisi bu balani qaytarayotgan oldingi 40 soat daxshish oldida Tailandning yerlikning Shahrislom Toshkentning bir nechisi IDC'ga bordi. Bo'lgan chaqda ashlarning orasidagi birisi bularga
bir necha kundan keyin mush yaqinda sizlarni bir yaxshiroq bir yerga yo'tkaymiz deb dedi. Agar bolalar o'zlikin ash mashinaga chiqqan bo'lsa, shu cho'qim bizni yaxshiroq bir yerga yo'tkayotgan deb ash gapga shinib chiqqan. Bo'lmasa bu bolalar hargiz o'zligidan u yerga bormaydi. Meni hozir o'ylayotganim har qatim mushni o'ylasam faqat chidamayman. Bu bolalar agar bizni boshqa yerga yo'tkayotgan deb ash gapga shinib, ash mashinaga o'tirib, eng oxir oydirim tushgan chaqda oldida qarsa, Xitoyninki Aybran. Ashuni o'ylasam shunda tikan bo'lib ketdim hozir. Shu bir xil bo'ldi. I got goosebumps. Hozir men o'ylayman, men Islom Toshkentning adam qasdini yolg'on gap qildi deganim emas. Chunki Islom Toshkentlar bu Sharif Islom Toshkentlar yillar kelgan chaqda bularga mayli shu dorilik bo'lamdi yoki doktorlikni kirgizamdi yoki tomoq bo'lamdi yoki shu Ramazon vaqtida bu bolalarga tomoq kirgizmaydi. Qasdini bunaqa qilgani emas. Meni gumonlik qilgan yerim ya bular biladi. Mabalaylıqı əşədiliqi, məsələn, 2015-ci ildə oxşaş andaq tartışını bu getməsin, biz mi anladıq, əmdə bu fakt yox, lakin biz mündaq gəplərini anladıq. Aydırımda, məsələn, ot atqan avaz çıxdı. Ya aşda əhval bu qalmışsın deb dedi, ya ki, Tayland hökumət Şərq İslam Toshkentning adamğımı yolg'on gap qilib, bular uni ash gapga ishandi. Sababi yana bir bular nimishqa bunday ishindi, Mesela bular nimda dört nimiş bundan düşünmüşler xatarlik bo'layotgan vaqtda o'ylab qolmanglar. Sababi nechoq yaqib mushu balanishmayotgan advokatlar bilamdi, yerlikniki inson huquqniki tashkilotlarmi yoki men bulamdim. Biz to'xtamay davotimiz, bolalar hozir turayotgan yer bo'lmaydi. Bularni ayrim bir yaxshiroq yerga yutganlar, o'zlari tomoq etalaydigan, manda havo nim qila oladigan, kun ko'ra oladigan yer qilinglar deb shunda tirishgan. Bultunaki 7 ayının 13 yılı Tayland'daki parlamentdan yığında Tayland hükümet müşnağı vədi bəgən. 6 aydan bir yılınki oturğıcı biz bir yer yütkəyimiz də vədini bəgən. Şu məncə şu bala aşkəb kişinin maşın ağacında çıxıb qaldı deyib oylaməli ki, mən o yerdə məs fakt yox, mən ispat qılamayım. Bu mənim özümdəki şu gumanlı atqan şey. Muşu sot jarayonida qisqacha tushuntirib bera olamsiz. Ba'zilar chegaradan qo'g'lab chiqarishni sotning natijasi deyotdi. Hatto bu yerda qo'shimcha garchi bo'lgan bo'ldi-da. Bu yerda qo'shimchalar degan gapim bu asli bularda 3-oyning 27si bir sot chiqmay, hammamiz shuni umidla bo'ldi 3-oyning 27 qo'yib berdi deb o'yladik-da, shu umid kutib bu qandasiga bu demak bu Tayland zodi qanda bir bu sotning hukmi o'tmamdi u yerda. U yerga kelgan chaqda o'tmaydi. Bu biz diplomatik jihatdan qonun jihatlarda diplomatik jihatdan inson huquqining mushu masalalarga advocacy kelgan chaqda da'vo qilish jihatdan hamma jihatni ishlatdik, lekin qat'iy bo'lmadi. Shuning bilan eng oxirida qaytarilgan xatarlik chiqqandan keyin sotga bir tirish baqayli deb bizning bir shu mencha ismini desam bo'ldi. Avstraliyaniki Baxtiyor Boratgan, Baxtiyorkan oyoq shuning bilan ikki advokat qo'yib bir advokatni tutib, shunga sotga bularni qaytarasi bo'lmaydi deb shundoq bir motion kirgizdi. Rost gap desam boshda bu sud içilmaydi deb o'ylagandik. Chunki Tayland hukumat sudga besim qila oladi-ku. Oldida shu bir Vyetnamlikniki ashta bo'lgan sud xalqaroniki qonunni hurmat qilmaylar, Tayland hukumatiniki tarafib turib, u balni qaytaramiz deb dedi-ku. Shunga Uyg'ur bolalarni kelgancha ashundoq bo'ldi, yoki ashundoq bo'ldi, yoki sudni majburlab taqidi deb o'ylagandik. Lekin sud ichildi. Sud ichilgandan keyin bu balaga foyda bo'lgan bir natija chiqdi. Shunga bizmi undan keyin ajab yaxshi bo'ldi deb 3-ayning 27-sini saqlaydi desam, Tayland hukumat u bo'layotgan sudni chatto'q bo'liblar. Mushtaq qilib nima qildi? Allah. Mushtaq endi mushtaq ahvollarda mesela oila a'zolarining vakolatni azroq tushuntirdingiz. Masalan, o'kandimi shu Abduvali Ayub akamiz bilan suhbat qilganda shu vakolat masalasini azroq bir tushuntirib o'tgan bo'lsangiz.
Men hech qandaq oylikniki vakolatni men olmadim, chunki men advokat emas. Ammo men advokatga oyliklarniki, bir necha oyliklarniki vakolatni men ippadim. Nimishki bunday deyman desangiz, advokatni Turkiyaga men olgandan oldida men o'zim bir necha oylikni oldiga berib, men degan mushundaq bir fursat, mushundaq bir advokat mundaq bo'lgan. Eng boshida shu mundaq bo'lgan. Men Hasan Imonni ziyorat qilgan vaqtda, birinchi qator, tunji qator ziyorat qilgan vaqtda Hasan Imon IDC'ning ishini ahvol degan chaqda men degan hayron qolgandim. Chunki Hasan Imon menga degan butun hamma fuchur Tayland hukumat qonunsiz ish qilayotgan ishni men his qilib qoldim. Men o'zim advokat bo'lmasam-mu, u anglab men bir tashqiqotchi inson huquqining ishini 100% bilmasam-mu, har qanday bir normal odam uni anglab bu bo'lmaydi bu-chu. Shuning bilan men undan keyin advokat tutib baxmadinglarmi deb desam, yo'limiz yo'q dedi. Ikkinchilab unga men dedim, bir tashkilotlar yoki bir odamlar sizlarni oldinglarga mendaq bir advokatni kelgan ahvol yo'qmi desam, yo'q, hech kim kichinim qilmadi dedi. Shu men gap qilmadim. Men gap qilmagan sababim, mening o'ylashimcha, agar tashkilot advokat tutib nim qilib qilmagan bo'lsa, balkim shu bo'lmaydigan ish o'xshaydi deb dedim, lekin shu men va'da bermayman-chu xalqlarga. Shuni men gap qilmadim. Naq mening o'ylig'imda o'xshash, rost tas. Men 4 davlatga bordim. 4 davlatga berib advokat izladim. 4 davlat ham menga biz qilolmaymiz dedi. Shu Taylandniki ishni qila oladigan bir law firmni izlash kerak dedi-chu. Shuning bilan undan keyin bir sabablar bilan keyin shu men vakolat bergan advokatdan yo'l qoldim. Shuning bilan men undan keyin men sizni oyliklarni oldiga olib borsam bo'lamdi desam, bek yaxshi bo'ldi, chunki men oyliklar bilan faqat aloqashamoqman, men bilmayman deb nima qilchi bu bolalarga yordam bergan bo'ldi, chunki biz boshqachadan bu bolalarning ishini diqqat qilyapmiz deb dedi-chu, miyapmiz deb deganda, unda bo'lsa men sizni opray deb nima qilaman. Ammo tuyuqsiz bir advokatni xalqlarning oldiga olib borsak bo'lmaydi. Shuning bilan men uning oylikni oldiga bordim. Ba'zi oyliklar shu yerda yo'q dedi. Shuning bilan yana bir qitim bordim. Eng oxirida 4-5 oylik bo'pti mayli deb degandan keyin, undan uningki advokatni jami 2 qator olib bordim. Ikkili qitim o'xshamaydigan oyliklarniki vakolatini oldik. Vakolat advokatniki. Advokat nimishga vakolat muhim desangiz, ba'zi ishlarni, ba'zi narsalar, chunki hech kim ma bolalar bilan aloqashamaydi. Bu bola advokat tutamaydi. Tutamaydigan sababi boshqa millatniki odamlar advokatlar bilan ko'risha oladi. Ma bolalarni hech kimga ko'rsatkizmaydi-chu. Shuning bilan unda bo'lsa biz oylik topayli deb degan sababimiz shu. Shuning bilan advokatniki oylikniki vakolat ilishniki muhim sababi, ba'zi yerlarga siz bularniki oylikniki talabi yoki bolalarniki ish to'g'ri nima qilsanglar, xalqlarni so'raydi. Sen kim? To'g'rimi? Who are you? Sen kim deb so'raydi. Shunga oyoqdaydigan mana oylikniki talabi, oylik so'raydi degandiki, men qonimga tushidi, xalqaroniki qonun tushidi, refugee law'im tushidi, ham consent degan narsa bor. Consent ruxsat, ha. Chunki ba'zi hukumatlar bilan yoki ba'zi bilan siz qanchaga xalqlarniki shaxsiy nomerni berish, shaxsiy fuchur berish kerak. Xalqlardan ruxsat so'rmay turib, xalqlarniki fuchurini to'g'rilarga chiqarib, bu yoq avtib, bu yoq avtib, bu ishni faqat to'g'ri ko'rmaymiz-ku. Ham qonunga tushmaydi amaliyotda. Shu manda qonunga ish kelgan chaqda xalqlarning ruxsatini erish kerak. Shunga vakolat muhim. Ammo men oylikdan nim so'rdim desangiz, mushu shirinlarni menga kelgancha men yordam bersam bo'lamdi deb men gapni degan. Anonki men hech kimga men sizning eringizni yoki oyligingizni cho'qim ochiq berma deb baxmagan. Men boshdan oxirigacha men va'da bermayman, lekin men qo'lim kelgicha qilib boqay, men mushuni men bir tirish baxsam bo'lamdi, men mush fursatni bersangiz bo'lamdi deb men yol so'rgan vaqt yala bor. Xalqlar oldida bu oylikni Taylandga bog'lanish emas, boshqa bir ishlarni rost xalqlar oldida shu uyni oldida 6 soat o'tirib oxir ishni ichmagan ahvol bo'lgan. Lekin u umaychiq bir odam sizga ishlaydi. Uyg'urlarniki orasida shunda jiqiliq qalayimqanim biz deymiz, Xitoyniki adam bor. U xalqlarniki albatta bermaydi, shuni uni men to'g'ri tushunaman.
Haqlarını aldı 6 saat oturup işkini içməydi, ruxsatını alğandan keyin onunki advokatını izləb, keyin aşağınınki aylıkını başqa dövlətninki IDC-sindən açıq edim. Muşu jarayondagi masalan qonun haqqi, yana odam advokat haqqi masalasini qanday hal qilib bo'ldi? Masalan, hammalarning buni to'lashga qurbati yetmasligi mumkin. Buni shuni to'xtalsak azroq. Mayli Taylandagi bolalarning ishi bo'lamdi, yoki men Interpolning shu o'zi men Interpolning listimikin deb ansirganlarniki bo'lamdi, yoki Interpolning topda listidagi odam bo'lamdi, yoki boshqa davlatlarningki shu detention centerlar turayotganlar ochiqqanniki hammasiningki ishini men boshdan oxirigacha bir tim pul olmadim, bir yerdan maosh olmayman. Bularningki ishini menayotgan shu men topgan advokatlar hammasi haqsiz advokatlar. Ularningki o'zininki proyektlanishda bergan pullari bor. Ammo proyektningki puli tugasa, bular amalsiz ma'maydi. Ammo men Taylandagi bolalarning ishga kelgan chaqda proyektning puli tugasmi, men advokat shu to'xtamay o'zining vaqtini chiqarib turib mangdi. Men boshdan oxirigacha bu ish to'g'riq maoshim kirmaydi, pulmi kirmaydi. Aylıkta men aytib baxmadim, bolalardan olmadim, xalqlardanmi pul yig'ib baxmadim. Buni men isbot qila oladi adamchiq. Ammo shu yerdan bu bolalarning ishga kelgan chaqda pulning ishi munosabatli bo'lib qoldi. Masalan, birinchilab sonamdan qarz so'rab o'tadi. Chunki başdan oxirigacha o'zimni yanchiqimdan chiqaverganki, bu yerda fuchiyverganga yomonchiq pul chiqib ketdi, shuning bilan sal hisobdan qisilib qoldim, shundan sonamdan qarz so'radim. Keyin sonam maballarni ishni menayotganini ko'rib ish chaqirishni va'da bo'ldi, nim qilma deb dedi. Ikkinchilab, men Tayland fushgan biletimni Baxtiyorkam o'zining yanchiqidan chiqarib berdi. Sababi men u vaqtda Amerikada Shvetsiyaga qaytgan bilet ip bo'lgan. Amerikadan Tayland fushilgan bilet bak qimmat, Taylanddan yana Shvetsiyaga qaytgan bilet bak qimmat. U vaqtda men ras hisobatim nim qilmay qoldim. Shu men Baxtiyorkam dedim. Agar masalan shu yo'lqa guvoch berma desam, siz bilet ip bersangiz men bora olmayman, men ras bora olmayman desam, bo'pti sonamda bo'lsa biletimiz men ip beraydi. Baxtiyorkam o'zining yanchiqidan chiqadi. Men degancha o'zingizning yanchiqingiz chiqsiz va Toshkentningki pul emas desam, yo'q, fikam o'zimningki dedi. Bu ishni men o'zim yeyapman, Toshkentdan munosabatsiz dedi shunda. Okay dedim. Uchinchisi, mush bolalarningki ko'ngil bo'lgan yana bir adimiz bor. U adimiz menayotgan qarablik tomoqni vaqtida yalamaynim qilish chaqirib, men $200 bergan. Bergan vaqtda telefonningki nomerimga urgan. Shunga men nim qilamadim. Ikkinchi qayam urmaydigan chaqda shunga pul urgan appni qartizimga kirgizatdim, men pulman deb dedim. Boshdan oxirigacha ish qilib, mening dalalarga hech qaysimiz bir tim pul olmadik. Hatto biz bir tarjimonga hozirgacha qarz tarjimonga pulni beramidik. Allah minglardan rozi bo'lsin. Endi gapning chingiga kelaylik. Endi bu qitimqi bu mag'buliyatimda qandayliqi. Endi qutuldiramdik gapning qisqasi. Buning sababi nima? Nurg'un sabab bor, lekin hech kimni aybligim yo'q, lekin sizning bir fikringizni olib baqsam. Birinchilab Xitoyning kuchi bek cho'ng ketdi. Ikkinchilab men Amerika bilamdi yoki qolgan shu bolalarga ko'ngil bo'lgan yoki shu bolalarningki qaytaratmanglar deb degan yoki qabul qilmasgan davlatlar men nim qismi Xitoyning kuchiga kelmadi. Vaziyat o'zgardi. Burun unda Amerika davlati yoki boshqa davlatlar bilan tang tura oladigan vaqtlar o'tib ketdi. Ancha odamlar buni his qilmadi. Uchinchilab, maqatim Amerikaning ishlarimi bir xil qilayotgan ketdi, chunki men borgan vaqtda sizlar kunda xabarlarni ko'ryapsizlar. Amerika jihiyalarning yordamini to'xtatdi. Ham o'zining bilan men daxiliy siyosatchiga o'xshash burun o'ylaydigan do'stlar bilan, men siyosatchining do'st davlatlar bilan munosabat nacharlashyapti. Masalan, oldida ko'rdinglar Kanada hukumat bilan bir muncha xatliq chiqdi. Undan keyin ikki kun o'zinglar Ukrainaning mashini ko'rdinglar. Butun Yevropa Ukrainaga taraf turadi. Undan keyin Trump mandashib qoldi. Undan keyin yana bir masalan
Marco Rubio ma Uyg'ur balalarni to'g'riliq nima qildi, men to'g'rilarda men ko'rdim. Masalan, Marco Rubio masalan telefon qilsa bu ishlar o'ngishildi deb degan undoq emas. Marco Rubio balalarni eg'izga olgan sababi men izlagan Oh wow. ja, kechiring men gapni keyin to'xtalay. Mabalarniki shu paranglashayotgan mabalarniki shu hukumat jihatdan aloqalashayotgan oyoq Senator Merkel'ni izladi. Shu to'g'ri so'rasanglar deb degandan keyin shunga shu Marco Rubio'niki asas hearing bo'lgan vaqtda oyoq so'rgandan keyin Marco Rubio majburlab javobni gapga savolga javob berdi. Ikkinchi kunda shunga xabarlar chiqib ketib, ozroq qaytarib chiqarishni sal to'xtatdi. Ammo Marco Rubio idorasiga kirgandan keyin bu bolalar to'g'riliq bir yig'iz gap qilmadi. Shunda tirishdi, unimidi. Wow. Ammo State Department qo'li kelgancha qildi. State Department'niki ba'zi idoralar shunda tirishdi bu bolalarniki qaytarishni to'xtatish ham bu bolalarni qabul qilish jihatda. Shuningdek, Amerikaniki siyosatni nima qilsangiz bir idoraning tegini o'xshamaydigan bo'limlar bor-ku. Siyosatning shundoq. Eng oxirgi kelgan nima qilayotgan sababimiz shu bir odamning kuchi yetmaydi. Asli bu ishni shu boshdan oxirigacha hammasi birlashib tan qilgan bo'lsa yoki qalayimqan xato fikr bermagan bo'lsa, balkim ba'zilar sal o'z nima qilaman deb o'ylayman, lekin u 100% u sabab bilan emas, ammo hech kimning kuchi kelamadi. Masalan, hukumatning kuchi kelamagan yerda qandaylar tashkilot yoki bir yolg'iz insonga kuchi yetadi. Bu yerda birla savolim qoldi, lekin yana bir savol qatqim bo'lmaydi. Siz bir muhim bir nuqta qo'ydingiz. Hamda siz bir muxbir, bir tadqiqotchi, ya'ni shu ham aktivizmda, hamma nimada bor, shu hozir salbiy siyosiy bir savol so'rayman hamda bu yerda. Men aktivist emas. Sorry, ilqim faoliyat qilayotgan. I apologize. Aktivist qilsam bo'lmaydi, chunki men muxbir, tashqiqotchi, unda aktivist to'g'ri. qilsam bo'lmaydi. Gapim xato ketib qoldi. Hech qisi yo'q, men tuzdim. Sizga shu oldimizdagi bay Trump apandim dedingiz. Sizga hozir tunigan Zelenskiy bilan ko'rishni ko'rdingiz. Hammamizni Zelenskiyni anda qilganda xuddi bir Uyg'urga aslan muomala qilgandek his qildim shaxsan. Sizga bu oldimizga 4 yil shu inson haqlari Uyg'urlarga bo'lgan munosabati qanday bo'ladi sizga? Javob bergingiz kelsa. Beralaman. Okay. Bizning kunimiz endi texnik tasbih ketadi. Trump administration bular hozir Xitoy bilan o'qatimiz deb aram turadi. Masalan, Elon Musk, GD ko'dinglar. Onun ikkinchilar meni hozir ansiraydiganim masalan Marco Rubio deylik. Marco Rubio burun Uyg'urlar uchun shundoq so'zladi. Lekin Uyg'urlarga foydali bo'lgan bill, aniqli qonun nimasimi? O'zini nima? O'z o'ldiradi, o'tkazmadi. Anda undan keyin agar shu oldi o'tib ketgan ish kishilarda diqqat qilsangiz, Marco Rubio tas Uyg'urlarning gapini eg'iz olmaydi. Hozir meni ansiraydiganim bu eg'iz olmayotgan odam Trumpning sabab bilan texmi tas bo'ldi. Texmi deyishni unutmaydi. Shu davr tas bo'ldi. Ikkinchilar savolingiz nimada tuyg'usiz unutib qoldim, kechiring. Mush oldimizga 4 yil siz nimani faraz qilsiz masalan shu. Nurg'un tashkilotlarimiz mushada ish qildi asosiyatda. Dunyoning markazi deb bilamiz, ham Washington DC'ni. Ikkinchilar yana ansiraydiganim bu faqat emas, lekin meni olmayotgan fikrim balkim shu genocide degan nimasni, qirg'inchilik degan nimasni balkim Amerika keyinga tortib oldi. Shundan bak ansirayapman. Genocide deb tunumaydi bu saatdan keyin demakchi. Siz asla masalan burun
ETM'ni teröristning listida chiqarganda o'xshash kim tushiradi bu. Bular genosidening narsani unda qila oladi. Genocide endi genocide emas deb tushiradilar. Tugidi yoki emas deb nim qilgandan ansirayman. Chunki genocide deganni Trump demadi. To'g'ri. Pompeo dedi. Pompeo chiqqandan keyin Pompeo idorasidan chiqib ketgan eng oxir bir kun 1 soat qolgan vaqtmi shundoq dedi-ku deyman ha. Anda undan keyin Biden administration dedi. Lekin Trump dedi. Trump uni tatvasi bo'ladi. Bu yaqinki qilayotgan qilqini ko'rsangiz bilasiz. Ama bu fakt emas. Men anlagan fuchur. Eng oxir bo'lamdi, bo'lmamdi men bilmayman. Shuni bek ansratma. Shu Amerika turayotgan Uyg'ur tashkilotlar, undan keyin da'vo qilganlar buni diqqat qilish kerak. Agar bunday bo'lgan bo'lsa, bizga bir katastrofa bo'ldi. Eng oxir bilsa, menda Xitoy hukumat mana 2 yil tutayotgan propagandaning yo'li sal o'xshamaydi. Sizlar ko'rdinglarchi Uyg'urlar hozir vatan qaytyotdi. Bular vatan qaytgandan keyin yoki qaytma deb degandan keyin namoyish berishni xohlamaydi, to'rlarda tanqid qilishni xohlamaydi, qaytasam bo'ladi deb. Shunga texmo oz odam aslida biz shu oz, masalan, davlatlar, namoyish chiqarganlar, endi asta odamlar texmo yo'qaydi, ovozlar yo'qaydi. Ba'zilarniki oyligi turmadan chiqdi. Oyligimniki davosini qilib bo'ldim, men charchab ketdim, bo'ldi, qilmayman deblar. O'ziniki turmushga ketganlar bor. Uni men to'g'ri tushunmayman, chunki bu bak ig'ir hammadan girib vaqirab qilmaydi. Ammo lekin shunday ahvollar bilan asta bizning ovozimiz texmo bo'shab ketadi. Uniki yo'l texmas bo'ldi. Uniki yana bir necha yildan keyin Xudoyim saqla. Yana bir yangi qirg'inchilik boshlaydi deb o'ylayman. Oxirgi savolim, mushu hozir yana bir necha qarindoshimiz bor Tailandda. Mushu mayli shu qarindoshlarimiz bo'lsin yoki umumiy jihatdan, masalan, bosgan qadamlaringiz yoki qadamlarimiz qanday bo'lishi kerak? Birinchilab Tailandni qilib qolganlar emas, hozir qaytarayotganlarni izlash kerak. Ba'zi oyliklar izlashni xohlamaydi. Vaskashdichu bo'ldi, qaytgan ekanligini o'ldirib. Yo'q, bo'ldi, Xitoyning qo'lida deblar. Ba'zi oyliklar mana shunda yig'lab yo'l so'rab ketdi. Oylikimni istib bering, o'tinib qolay sizdan deb dedim. Men istayman dedim. Bularni izlash uchun shu mushballarni so'rgan davlat ham o'rlashtiramiz degan davlat ham qaytarayotmalar degan davlat ham Birlashgan Davlatlar orqali bu bolalarni izlash kerak. Undan keyin bir narsaniki Yevropada oylik bor. Shu Yevropa davlatlarininki Beijingga elchixonalarga deyish kerak, ash bolalarni uyga berib izdanglar bormi, yo'qmi deb aniq qilish kerak. Ma birinchilab, undan keyin qilib qolgandan keyin qilib qolgan yo 3 yo 8 endi bu 40 ni qaytaradi qolganini qilmasak bo'ldi, baribir qaytargan ma'mayli desak bo'lmaydi. Vaqtimda xato qilganimni o'rganib, undan keyin to'g'ri yo'lni yon tutib, ma qolgan 8 balni qutqarish kerak. Bo'lmasa, yana shu 8 odam yana nima qilib ketishdan ansiraymiz. Qaytaritishni ansiraymiz. Allah razı olsun Nurullah qarindishim, qilgan xizmatlaringizdan aldığımızdaki günlerde, aylarda, yıllarda kalan hizmetinize kutluluk dileyimiz. Ahırkı sözünüzden alay şunu ekranı yipte inşallah. Ahırkı sözünüz var mı? Katırın. Ahırkı deydiğin xalqlarga deydiğin bir gepim var. Yamançıq adamlar bu balalarını her qitim sözlügen çaqda Suriye deb sözlep çıkıdı. Bu balalarga bundaq sizlar Suriye borgan ish, bu balalarni Suriye bordi, yoki Suriye bilan munosabat bor, nima ish qaysilarni qo'linglarda fakt yo'q. Bunda xalqlarga bunda o'zinglar yo bularni tanımasanglar, yo bularniki oyligini tanımasanglar, bularni oylik Yevropada yashayotdi, Turkiyada yashayotdi, hech qaysi Suriye berib yashaganlar yo'q. Bu 48 balani sizlar tanımay turib Suriyaga sizlar bu bala hozir qaytib ketgandan keyin yana o'sha Suriyani gapini chiqaradi. Bu balalarga masalan turmaga sizlarni Suriya bu Xitoy aran turayotgan chaqda nemishqa bularni og'ziga yana buzdaq gap tiqib bersizlar. Bu odamlarning hayotini bunday qilsanglar bo'lmaydi. Bu balani o'ylash kerak. Sizlar bu yerda yashagan bilan Allah oyoqda zulmlikni yedi. To'xtamay Suriya. Unda qilmanglar.
Özünlərinki aylıqlarını sürə bilan deyişni xalmısanlar, xalqlarınki aylıqımı deyişni xalmaydı. Bəzi aylıqlar mənim şunda jığlab getdi. Mən miyədə 10 yaşayatqan 12 yıl buldu. Mən sürəyə bir baxmısam, nemiş bu balan keşke toxtmay sürəyə qıl çaplaydı deb nim qıldı. Sürəyənkilər yaxşı emas deginim emas. Mən bu yerdə onun bilan nimrim yox. Ma balani, ma qitim məsələn mən bir hökumətlərə sözgə vaqtda bir hökumət əsli mən müşkəpni məndən sordu. Birisi bizə bu balla çıxqandan keyin sürəyə gididu dağdan deyə şuna yox dedim. Ma 48 bala sürəyə bilan heç qanaq münasibət yox. Bu ballar müşədə 12 yıl müşədə yatqan. Heç kimin sürəyə bağımdı, heç kimin aylıqımı məsələn sürəyədən mən izləb aylıqımı izləb berin deyə degan əhval yox. Bunlar undaqlıqı barğanlar emas, foreign fighter emas dedim. Şunga mala özünki aylık bilan yaşaylı davadıdı. Özünki dostlarımdan yeniği barıb yaşaylı davadıdı. Bu panalı telğuçi, bunlar əskər emas. Mana oturdu pərği var. Şunu sizlər gəp qılan vaqtda bəzi vaxtda sal diqqət qısanlar bularmıkin. Bu xalqlara azab verib, aylıqqa azab verib, bu balalarınki hayatıga qəsd qılğanğı bolucu. Şunu mən bunu faqat to'g'ri ko'rmayman. Sizlərimdə sizlər bulunuz. Ayaqçı yaşamdı, yaşamamdı. 1% bo'lsa, masalan Xitoy maqadim haqiqiy propagandaniki degan stratejini tutgan bo'lsa, 1% bo'lsa, mabalaniki yashashniki nimasini berish. Yaşatquzdu. Ha, 1% bo'lsa, ashnaga tirishish kerak. Masalan, sotnashma ashunda 1% ichlarmikin deb o'ylagandim. 1% bo'lsa, tirish baqay dedim. Eng oxir chiqdi, yaxshi natija chiqdi. Albatta, eng oxir oqibat yaxshi bo'lmadi, lekin adam tirish kerak. Şu xapım insanlar keşke toxmay balani sürüyə deb deməlisizlər, tanımaysızlar bu balani. İsmini bilə bilmirsinizlər. Ya aylıqını tanımırsanlar. Nimdə bu balağı şundaq nim qılsızlar? Rəhmət qardaşım. Qardaşlar şu nurgun yağan, xata, fikirlər anlayatımız, görüyatımız. Muşunu köp taxtıb qoyunlar. Muşu yağan fikirlərni hətta Qur'an-ı Kerimdə bir pasıq yeninize kelib bir fikir əkəgüsə muşu iniqlash kerak deb mana mushu sababdan Nirullah xonimni ekranimga taklif qildim. Ko'rmanlarga rahmat. Kelar qatim ko'rishguncha omon bo'linglar. Ramazon muborak Nirullah qarindishim. Kelar qatim ko'rishguncha omon bo'lg'aysiz. Hammanglarga Allohga omonat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat.